10-chi trek. Choy dam yedi. U mo'ylabli odam ichishiga moslangan derbi ko'rinchinisiga taqlidan yasalgan idishchasiga yuzida hamon tabassum bilan choy quydi. Bu idishni tug'ilgan kunida qizi Shirintoy Milli hadya etgan. O'shanda qizchasi 5 ga chiqqan edi. Yo'q. Shoshma. 4 ta edi. Unga o'shanda qahrabo marjon tortiq qilgan edi. U darrov ipini uzib yubordi. Uning uchun xat qutisiga qog'oz parchalarini ikki buklab tashlardim. U choy quyarkan labidan jilmayish arimasdi. O, Milli Blum, azizim bolam, doimo yonimda, xayolimdasan. Ket kio kim bo'pti? Eshigi, bog'i, pul yo'q-ku, lekin sen jonimdasan. Bechora qari professor Gudvin. Munkillagan chol. Nima bo'lsa ham u har qalay iltifotli qariya edi. U eskicha ta'zim tavoze qilib Millini sahnadan kuzatib qo'yardi. Silindr ichiga solingan ko'zgu. O'shanda oqshom payti Milli uni mehmonxonaga keltirgan edi. Voy, qaranglar, men professor Gudvinning shlyapasidan nima topib oldim. Hammamiz kulishgan edik. O'shandayoq qizchada ayollik belgilari nish bera boshlagan edi. Tirmizak qiz. U sanchqini buyrak bo'lagiga sanchib, uni orqasiga ag'dardi. Keyin choynakni patnisga qo'ydi. Qishayib qolgan patnis taraxlab ketdi. Hammasini oldikmi? 4 bo'lak yog' surtilgan non, qand, qoshiqcha, qaymoq, balla. U bosh barmog'iga choynak bandini ilintirib, hammasini ko'tarib yuqoriga yo'l oldi. Eshikni tizzasi bilan italab ochib, patnisni ko'tarib ichkariga kirdi-da, uni kravat boshidagi stul ustiga qo'ydi. "Muncha yimillading?" dedi xotini. U tirsagini bosh ketirib, shaxdam o'rindan turdi. Kravatning mis zuldirlari sharaqlab ketdi. Blum tungi ko'ylak ostidan xuddi echkining emchagiday osilib turgan uning katta yumshoq ko'kraklari orasidagi chuqurchaga sipo sarasof soldi. Xotinning so'lqildoq badanidan harorat havoga ko'tarilib, o'tkir damlangan choyning muattar islariga qo'shilib ketardi. Bosilgan borish ostidan ochilgan xat jildning uchi chiqib turardi. Keta turib, u adyolni to'g'rilash uchun to'xtadi. Xat kimdan? So'radi u. Adil yozuv. Merion. Ano Boylandan, dedi xotini. Dasturni olib kelmoqchi. Qaysi qo'shiqlarni aytasan? Mozartning Don Juan operasidan Qo'lingni ber go'zalim dueti. Doyle bilan keyin Muhabbatning eski shirin qo'shig'i. Uning bo'liq lablari jilmaygan ko'yi choy xo'plardi. Cheka berganidan keyin ertasiga qo'lansa hit o'tirib qoladi. Gul qo'yilgan vazaning suvidagi sassiq. Derazani qiyochib qo'yaymi? Xotini og'ziga ikki buklangan non bo'lagini solarkan so'radi. Ko'mish marosimi qachon? Chamasi 11-da, javob berdi. Men hali gazetalarni ko'rganim yo'q. U xotini barmog'i uchi bilan ko'rsatayotgan tomonga qaradi-yu, o'rin ustidan uning kir lozimini ko'tardi. Bo'masmi? Unda ko'k burama bog'ichli paypoq bo'lsamikan? Tovoni g'ijimlangan, yiltirab turibdi. Yo'q, kitob. Paypoqning ikkinchi poyi. Kalta ko'ylak. Balki tushib ketgandir, dedi xotini. U qo'li bilan paypasladi. Xohlamayman u. Aytmoqchi.
to'g'ri talaffuz qilayotganmikin? Kitob to'shakda yo'q. Yerga tushganmikan? U pastga egilib, choshabning to'r xoshiyasini ko'tardi. Varaqlari ochilgan kitob sariq dog'lar tushgan tungi tuvak oldida yotardi. Bu yoqqa ber. Belgilab qo'ydim. Sendan bir so'zni so'ramoqchi edim. U idishni bir chetidan tutib, choydan xo'pladi-yu, keyin barmoqlari uchini bamayli xotir choyshabga surtdi-da, to'g'nog'ichini satrlar ustidan yurita boshladi. Keyin kerak so'zni topdi. Bor ekanmi? Nima o'zi? So'radi Blum. Mana, dedi xotini. Bu nima degani? Blum engashib, xotinining bo'yalgan tirnog'i qadalgan so'zni o'qidi. Metempsixoz. Ha, bu o'zi qanday maxluq? Metempsixoz, deb takrorladi Blum qoshlari chimirlab. Bu yunon so'zi. Yunoncha jonning ko'chishi degan ma'noda. Voy, xudoim ey, dedi xotini. O'z so'zing bilan soddaroq tushuntirchi? Blum xotinning kulib turgan ko'zlariga qiya nazar tashlab jilmaydi. O'sha o'ynoqi ko'zlar. Esingdami? Oqshomgi o'yin, undan keyin Dolphins Bari. O'shanda u titilib ketgan kitobni varaqlagandi. Ruby. Sahna maydoni iftixori. Manavi surat. Qamchisini ko'targan shaddod italiyalik. Ruby degani shu bo'lsa kerak. Yerda yalang'och ag'anib yotgan iftixor. Iltifot qilib, choyshab bilan yopib qo'yishgan. Quturgan jallod Maffei bir qadam ortga tashladi-yu, o'z qurbonini o'kirgancha itqitib yubordi. Hamma yoqda rahimsizlik. Quturtirilgan maxluqlar. Xenglar sirkidagi osma arqon. Jur'at qilib qara olmadim. Yuzimni burdim. Boshqalar og'izlarini lang ochib tomosha qilishdi. Qani, bir bo'yningni sindirchi, biz mazza qilib xoholab kulaylik. Oila-oila bo'lib borishadi. Yosh chog'laridan ba'zilarining suyaklarini sindirib qiyshaytirishadi. Ana undan keyin metempsixoz bo'ladi. Biz o'lgandan keyin ham yashaymiz. Ruhimiz yuradi. Bu odam o'lgandan keyingi uning joni. Dignamning ruhi. Oxirigacha o'qidingmi? Deb so'radi u. Ha, dedi xotini. Qiziq joyi yo'q ekan. Nahotki o'sha xotin hali ham o'sha ko'z ochib ko'rganini yaxshi ko'rsa. O'qimagan edim. Boshqasini olib kelaymi? Ha. Pol de Kokning biron nimasini olib kel. Nomi chiroyli. Xotini yana o'ziga choy quydi. Choy jo'mlakdan qanday quyilayotganiga qarab turdi. Cable Street'dagi kutubxonadan o'qish muddatini cho'zib kelish kerak. Bo'lmasa, menga kafil bo'lgan Karniga yozib yuborishadi. Ko'chish. Ha. Ko'chish. Ko'chirish deydi buni. Shunday odamlar borki, deb boshladi Blum. Ular biz o'lganimizdan keyin boshqa bir qiyofaga kirib yashaymiz deb ishonishadi. Ilgari ham biz shu taniga kirib yashaganmiz. Mana shu ko'chish, evrilish deyiladi. Biz hammamiz qachonlardir yer yuzida yoki boshqa bir sayyorada umr kechirganmiz. Keyin buni esimizdan chiqarib yuborganmiz. Ba'zi bir odamlar biz avvalgi hayotimizni bilamiz deyishadi. Qaymoq choy yuzida ohista buralib, aylana hosil qilardi. Metempsixoz so'zini yodida saqlab qolsin. Bir misol keltirish lozim. Qanday? Kravat tepasiga cho'milayotgan pari surati ilingan. Foto yangiliklarning hayitga chiqarilgan ilovasi.
noyob rangli surat. Hali sut solinmagan choy. Sochlari sochilib turganda u pariga o'xshab ketadi. Paridan ham chiroyliroq. Suratning romi uchun 3 shilling 6 pens berdim. Xotini kravat tepasiga osib qo'yaylik, yaxshi bo'ladi dedi. Yalang'och parilar. Yunoniston va aytaylikki, o'sha zaminlarda yashagan barcha odamlar. Mana sizga misol. U kitobni yana bir karra varaqladi. Metempsixoz, dedi u. Qadimgi yunonlar buni shunday deb atashgan. Ular daraxtga, yo bo'lmasa, deylik, hayvonga aylanib qolish mumkin deb ishonishgan. Misol uchun, manavi parilar ularni nimfa deb aytishgan. Xotini birdan qoshiqchasi bilan choyni aylantirishni bas qildi. U burun kataklarini kerib, oldiga diqqat bilan razm solib, dimog'ini torta boshladi. Nimadir kuyyapti, dedi u. Olovga bir nima qo'yib kelganmiding? Buyrak, deb qichqirib yubordi Bulun. Kitobni shosha-pisha qo'yin cho'ntagiga tiqishtirib, hit kelayotgan pastga qarab yugurdi. Yo'l-yo'lakay liqillab qolgan kichkina javonga oyoq uchida qoqildi. U xuddi birdan qo'rqib ketgan laylak kabi alpang-talpang chopqillardi. Tovaning bir chetidan achchiq tutun buruqsib ko'tarilardi. U buyrakning tagini bo'shatdi va sanchqi bilan ikkinchi tomoniga ag'darib qo'ydi. Ozginagina tagiga olib kuyibdi. U buyrakni qorayibroq turgan tovadan likopchaga silkitib tushirdi-da, qaylani silqitib oqizdi. Endi choy ichib olsa bo'ladi. U o'tirib, bir bo'lak non kesib ustiga saryoq surdi. Buyrakning kuygan joyini pichoq bilan ajratib, mushukka tashladi. Keyin bir bo'lak etni sanchqida sanchib olib, og'ziga soldi-da, ishtaha bilan chaynay boshladi. Ayni vaqtida olibmizda. Endi bir xoplam choy. So'ng u nonni g'olalab maydalab, qayla ichiga botirib yedi. Qizimiz yosh talaba va sayr haqida nima deb yozyapti? U xatni ochib, likopcha yoniga yozib qo'ydi-da, nonni maydalab chaynagancha o'qiy boshladi. Keyin yana bir bo'lak nonni qaylaga botirib, og'ziga soldi. Jonim, adajonim. Tug'ilgan kunimga qilgan ajoyib sovg'angiz uchun katta rahmat. Menga rosa yarashdi. Hammaning havasi kelib, yangi beretda juda ham chiroyli bo'lib ketibsiz, deydi. Onajonim, bir quti juda ham shirin popuq qan jo'natibdilar. Xat yozib, rahmat aytayapman. Biram shirinki. Surat bo'lyapti. Janob Koxlin qizi bilan meni suratga tushirdi. Tayyor bo'lgach sizga jo'nataman. Kecha poyga bo'ldi. Havo biram ajoyib, odamlar yasanib olishgan. Xoli joningga qo'yishmaydi. Dushanba kuni Oul ko'lida sayr qilmoqchimiz. Onajonimga mendan salom aytib qo'ying. Sizni quchoqlab o'paman va minnatdorchiligimni bildiraman. Pasta royal chalishyapti. Shanba kuni Greville Arms'da konsert bo'ladi. Kechqurunlari bizning oldimizga bir talaba yigit chiqib turadi. Uning oti Bannon. Ota-onalari qandaydir katta odamlar. U Baylonning dengiz bo'yidagi qizlar haqidagi qo'shig'ini aytadi. Baylonni hurmat qilaman. Unga kichkina Millining salomini yetkazib qo'ying. Mayli. Xayr. Sizni achomlab o'pib qo'yaman. Sizni jondan sevgan qizingiz Milli. Ajib-uji qilib yozganim uchun kechiring. Shoshib turibman. Xayr, xayr. Qizim kecha 15 ga to'ldi. Buni qarang. Sana ham xuddi 15-chi ya.
birinchi marotaba tug'ilgan kunini uydan uzoqda o'tkazyapti. Firoq, esingdami, u tug'ilgan quyosh charaqlab turgan kun. Denzel Streetga chopganman. Missis Thorntonni uyg'otib kelish uchun. Tinib tinchimas kampir qancha chaqaloqlarning dunyoga kelishiga ko'maklashgan. U Rudining ahvoli chatoqligini darrov sezdi. Nima ham qilardik? Xudoning xohishi, sir. Kampir shu zahoti bildi. Agar Rudi tirik qolganda, hozir 11 ni to'ldirgan bo'lardi. U mayus tortgancha xatning PS-siga qarardi-yu, ko'zi ko'rmasdi. Ajib-uji yozganim uchun uzr. Shoshib turibman. Pastda royal chalishyapti. Pillasidan endi chiqyapti. Bilak taqinchog'i uchun kafeda urushib bergan edik. Ovqatiga qaramadi. Og'ziga suv solganday o'tirdi. Hali o'zini qanday tutishni bilmaydi. U qaylaga yana bir necha bo'lak nonni botirdi-da, buyrakni maydalab yedi. Haftasiga 12 shillingu 6 pens. Ko'p emas. Bundan battarroq bo'lishi mumkin edi. Music hall'da qo'shiqchi. Yosh talaba yigit. U sovib yozgan choydan xo'pladi. Keyin xatni yana 2 marta o'qidi. Xo'p, mayli. O'z tashvishini o'zi qilsin. Agardachi? Ammo axir hali hech gap yo'q. Albatta, nimalar bo'lmaydi deysiz. Biror narsa ro'y bersa, keyin ko'ramiz. Zumrasha. Ko'z o'ngiga qizchasining zinadan chopqillab chiqayotgandagi tiqmachoqday oyoqlari keldi. Taqdirda rasta bo'lyapti. Sho'x, o'yin qaroq, o'ziga yetguncha. U oshxona derazasiga boqqancha mehribon tashvishli chehra bilan tabassum qildi. Bir kuni ko'chada ko'rib qolganimda ikki yuzim qizarsin deb tuklarini yulib turgan edi. Anday kamqonligi bor. Ko'krakdan kech ajraldi. Bir kuni kish mayog'i atrofida qirol erinda aylanganimizchi. Churuk kema imillab suzgan edi. Zarracha ham qo'rqqani yo'q. O'shanda och ko'kimtir bo'yin ro'molini o'ragan, shamol to'zg'igan sochlarini o'ynardi. Yonoqlari qip-qizil, sochlar qo'ng'iroq, charx urib aylanar sho'x shan qizaloq. Dengiz bo'yi qizlari. Ochilgan xat. Qo'li cho'ntagida xuddi ichib olgan izvoshchiday xirgoy qiladi. Xonadonning shinavandasi. Charx urib deydi. Charog'on ko'tarma, yoz oqshomi. Muzika o'ynaydi. Oh, siz sho'x qizlar, sho'xsiz qizlar. Dengiz bo'yida o'ynaysizlar. Milli ham shunday. Rasta yoshning bo'salari. Ilk bo'salar. Qachonlar edi. Oyim qiz Merion. Endi esa to'shakda yotib kitob o'qiydi. Sochining tolimlarini o'ynaydi. Kuladi. Soch o'radi. Mubham bir g'ashlik. Borgan sari kuchayib umurtqasini jizillatib o'tdi. Ha. Shunday bo'lsa ehtimol. Yo'l qo'ymaslik. Foydasi yo'q. Baribir o'zgartirib bo'lmaydi. Rasta qizning mayin, shirin dudoqlari. Bu ham o'shandoq bo'ladi. U butun vujudini noayon bir g'ashlik chulg'ab kelayotganini sezdi. Hech narsa qilib bo'lmaydi. Befoyda. O'pilgan dudoqlar, o'pguvchi dudoqlar,
g'unchaday to'liqqan ayol lablari. U uzoqda. Shunsiz ham tuzuk. Har qalay bir ermak. O'ynatgani kuchuk boqmoqchi bo'ldi. U yerga borib kelsa bo'larmidi? Avgustning birinchi dushanbasi bank bayrami. Borib kelishga bor yo'g'i 2 shillingu 6 pens. Lekin bunga hali 1.5 oy bor. Gazeta guvohnomasini ko'rsatib, tekin olish ham mumkin. Yo bo'lmasa, McCoy orqali. Mushuk o'zini obdon yalab bo'lgach, go'sht yuqi qog'ozni yana borib hidladi-da, keyin bepisandlik bilan eshikka qarab yurdi. Unga o'g'irlib boqib, bir miyovladi. Chiqmoqchi. Eshikda kutib tur. Ochilsa chiqasan. Mayli, kutsin. Negadir asabiylashmoqda. Yalt-yult chaqmoq chaqyapti. Olovga orqasini tutib, quloqchasini tozalaydi. U o'zini og'ir sezdi. Ko'p ovqat yedikmi? Keyin yozilgisi keldi. U shimining oldini yechib, o'rnidan qo'zg'aldi. Mushuk unga miyovladi. Miyov, dedi mushukka tegajog'lik qilib. To'xtab tur, men ishimni bitiray. Og'ir bosdi. Bugun kun isiydi. Tepaga chiqish shart emas. Gazeta qani? U yozilib o'tirib o'qishni yoqtirardi. Shoyat men ishni bajargunimcha bironta ham betafoq xalal bermas. Stol tortmasidan yangiliklarning eski bir sonini topdi. Uni buklab qo'ltig'iga qistirdi-da, eshik tomon borib uni ochdi. Mushuk yumshoq-yumshoq sakray-sakray zinadan yuqoriga chiqib ketdi. Eha, tepaga chiqmoqchi ekan-da. To'shakda kulcha bo'lib yotmoqchi shekilli. U quloqini ding qilib turib, xotinning ovozini eshitdi. Kel, kel, momig'im, kel. Blum oshxona eshigidan boqqa chiqdi. Qo'shni bog'da nima gap ekan deb quloq solib turdi. Tiq etgan tovush yo'q. Balki kirlarini dorga yoyyaptimi? Qirolicha bog'da kir yoyyapti. Go'zal tong. Devor yoqalab o'sgan so'lg'in yalpizlarga egilib qaradi. Bu yerga ko'shk solish kerak. Turk loviyasi, yovoyi uzum ekish kerak edi. Hammasiga go'ng, o'g'it solish darkor. Tuproq kasallangan. Oltingugurt sepsa yaxshi bo'ladi. O'g'it solmasa, har qanday tuproq ishdan chiqadi. Uydan chiqqan chiqindilar. Chirindi nima degani? Qo'shnining tovuqlari bor. Tovuq tezagi yer uchun eng yaxshi o'g'it. Lekin kunjara berib boqilsa, qoramol go'ngidan yaxshisi yo'q. Kompas. Chirindi. Ayollarning mayin teri qo'lqoplari yaxshi tozalaydi. O'zi go'ng, lekin toza qiladi. Kul ham tozalaydi. Yerni yoppasiga yaxshilash kerak. Hovonov burchakka chitti gullar bilan salat eksa bo'ladi. Doim ko'katlar bo'lsa qanday yaxshi. Lekin tomorqaning ham o'ziga yarasha noqulayliklari bor-da. Anovi ruh arvoqlar kunidagi asalarimidi yoki go'shtga keladigan ko'k pashshamidi? Blum nari yurdi. Darvoqa, boshim qani? Boshqatdan yana qoziq qilgan bo'lsam kerak. Yoki pasta qoldirgandirman. Qizig'a, nega isimda yo'q? Dahlizdagi qoziqni osadigan joy qolmagan. To'rtta soyabon, shamsiya, uning yomg'ir yuqmaydigan paltosi. Xatlarni yerdan yig'ishtirib oldim. Drego magazinidagi qo'ng'iroq jang-jun qilaverdi. Qizig'i, xuddi o'sha paytda o'ylab turgan edim. Yoqa uzra to'kilib turgan
moy surtilgan qora sochlar. Hozirgina sartaroshxonadan chiqqan chamasi. Bugun vannaga tushishga ulgurarmikinman? Tara Street. Aytishlaricha, anov kassada o'tirgan kimsa Jeyms Stivensonni yo'qotishga yordamlashibdi. O, Brian. Bu Dlugachi deganlarning ovozi muncha past. Agenda. Nima bo'zi? Keling, keling, xonim. Serzavq. U oyoq bilan hojatxonaning liqqildoq eshigini itardi. Ishqilib, ta'ziya marakasigacha shimni rasvo qilmasak bas. Ehtiyot shart. Shift pas bo'lgan uchun boshini egib ichkari kirdi. Devorlarning suvog'i ko'chib, mog'orlab yotar, hamma yoqni o'rgimchak to'ri bosgan edi. Ufunat ichida u shimining bog'ichini tushirdi. O'tirmasidan burun devor yorug'idan qo'shnining derazasiga mo'raladi. O'ltirardi qirol g'aznada. U yoqda zog' yo'q. U hojatdonga o'rnashib o'tirdi-da, gazeta sahifalarini yoyib, yalang'och tizzalari ustiga qo'ydi. Yangiroq va yengil-yelproq bir narsani topaylik. Shoshib nima qildik? Biroz sabr qil. Birinchi mukofot. Metchimning zo'r zarbasi. Muallifi janob Filip Bofoy. Manzili teatrchilar klubi, London. Bir ustunga bir giney qalam haqi 3.5. 3 funt 3. 3 funt 13.6. Kechagi andak ich qotishdan asar ham qolmabdi. Bali. Bari joyida. Ich qotsa, Kaskar Sagrat dorisidan bir dona ichilsa kifoya. Hayotda ham shunday bo'lishi mumkin edi. Maqola unga ta'sir qilmadi. Yurak qillarini chertmadi. Lekin yengil va jonli yozilgan. Hozir hamma yozaveradi. O'lik mavsum. O'zidan taralayotgan hidlar og'ushida u bemalol o'tirib gazetaga ko'z yugurtirardi. Juda jonli ekan. Qarang. Metchim bir so'ylab yuz kuladigan bu sohira qizni bir zarb bilan qanday bo'ysindirgani to'g'risida tez-tez o'ylab qolardi. Mana endi esa bu qiz boshlanishi ham, oxiri ham nasihatomiz. Qo'lni qo'lga berib. Qoyil. U o'qib chiqib, yana bir ko'z yugurtadi-da, buni yozib, 3 funtu 13 va 6 qalam haqi olgan janob Bofoyga chin dildan havas keldi. Men bir skech yozib tashlashim mumkin edi. Imzo. Janob va xonim L.M. Bloom. Bir maqolni olib, unga hikoya yozish. Qaysi maqol? Bir paytlar u xotini kiyina turib aytadigan gaplarni o'z yengiga yozib borardi. Birgalikda kiyinish yaxshimas. Soqol qirtishlay turib kesib oldi. Xotini etagining ilgaklarini qadarkan pastki labini tishlab qimtinardi. Uning xatti-harakatlarini soatga qarab o'lchardi. 9:15. Nima? Roberts hali pulni to'lamadimi? 9:20. Greta Conroy qanday libosda edi? 9:23. Nimaga ham shu taroqni olgan ekanman? 9:24. Karam ichimni dam qilyapti. Uning laqlangan botinkasidagi chang dog'i. Tuflisining tumshug'ini birma-bir paypoq kiygan boldirga tez-tez surtadi. Xayriya ziyofatining ertasiga Mayning orkestri Pankillining soat o'yinini ijro etayotgan edi. Xotini shunday deb tushuntirdi. Bu ertalabki soatlar. Tush payti, kech kiradi. Keyin tun tushadi. Tishini tozalagan edi. Bu
birinchi kecha edi. Uning boshi aylanardi. Yelpig'i chiqirlardi. Nima? Anov boylan badavlatmi? Uning puli bor. Nima bo'pti? Biz raqs tushayotganimizda uning dimog'idan kit kelayotgan edi, dedi xotini. Xirgoyi qilish kerakmas. Bo'lmasa esiga tushadi. Kechagi musiqa juda g'alatiya. Ko'zgu qorong'iroq edi. Xotini o'zining kichkina oynachasini to'lg'in ko'kraklarda sirtilib turgan tvit jaketiga artdi. O'zini ko'zguga soldi. Ko'zi qamashib, baribir hech narsa ko'rinmadi. Oqshom chog'lari qizlar ko'kish gaz libos kiyishgan. Tungi soatlarda qora liboslarda xanjarlar taqib, yarim niqob tutib chiqishadi. Juda shoirona. Oldin och qizil, keyin tillarang. So'ng bo'z tusli va qora. Nihoyatda tabiiy. Kun, keyin tun. U gazetadan taqdirlangan hikoyaning yarmini sharlatib yirtib oldi-da, surtindi. Keyin shimini ko'tarib bog'ichlarini qadadi. Hojatxonaning liqirlagan eshigini yopib, yarim qorong'udan yoriqqa chiqdi. Ko'z qamashtiradigan yorug'da u yengil va bardam tortib, o'zining qora shimini, tizzalari, pochchalari, boldirlarini yaxshilab ko'zdan kechirdi. Ko'mish marosimi qachon? Gazetadan qarash kerak. Tepa yoqdan, havodan bo'g'iq qisirlagan sas eshitildi. Avliyo Jurji cherkovining jom sadosi. Temir tillar vaqtni mezonga solib daranglaydi. Darang durung dong, darang durung dong, darang durung dong. Chorakam. Keyin yana va yana. Havo zirlab aks sado beradi. Tertsiya. Shurlik dignam.